juda ko'p uchrayotgan kasalliklardan bittasi haqida bugun gaplashsin. Stomatit yosh bolalar o'rtasida. 3-4 yoshgacha bo'lgan, hatto 5-6 yoshar bolalarning o'rtasida ham stomatit o'ta yuqori tana harorat ko'tarilishi og'izda yara toshishini kechyapti bu jarayon. Bu jarayon nimani talab qiladi? Og'izda og'riq bor, diskomfort bor. Buni yo'qotish uchun har xil tish kremlari bor. Hali tish chiqayotganda tishga og'iz ichiga suriladigan. Ana shularni surib turib 15 minut davomida bolaga hech narsa suv, ovqat bermasangiz, og'iz muzlaydi, bola ovqat yeya oladi. Mana bu birinchi yordam. Har xil stomatitlar bor. Bular haqida hamma mavzu tayyorlagan. Lekin qanaqa bolani biz ovqatlantirishimiz kerak? Mana shu haqida bugun gaplashib o'tsak. Demak, biz o'sha og'iz ichidagi shilliq qavatni og'rin qoldiruvchi kremdan foydalanishimiz mumkin. Kastilenkadan foydalanishimiz mumkin. Nistatindan foydalanishimiz mumkin. Bular vaqtinchalik. To shifokorga olib borguncha. Og'riq qoldiruvchi vositalardan endi yosh bolalarda bu asosan o'sha ibuprofen, ibuprofen tarkibida bular issiqni tushirib yuborish xususiyatiga ega. Demak, bularni o'z xolimizcha qo'llamaganimiz ma'qulroq bo'ladi. Bitta mana shu lifehack deydimi, bugungi kundagi eng oddiy uslubidan bittasi tish chiqib kelayotganda og'riq qoldiruvchi kremdan foydalanasiz-ku. Ana shuni ham stomatitda foydalanishingiz mumkin. Og'iz ichiga surib qo'yasiz, 15 minut poylaysiz, bola og'zi muzlaydi. I ovqat yeyishni boshlaydi. To shifokorga borguncha mana shu narsani qo'llashimiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.